amerikada grantda uh, o'qish ehtimoli qanaqa bir chekkasiga ham kelmagan amerikada universitetida o'qish o'ylardim amerikaga realьнi ketish uchun libo siz u yerda geniy bo'lishingiz kerak lib iz a plus ko'p bo'lishigi erak esimda bor birinchi mok topshirgan paytimda in ball olganman lekin hech kimga yetmaganman qaysi darajadan keyin stni o'ziga tayyorlani boshlash kerak sofstad qilmoqchi bo'lsangiz agarda sizda вот baza yaxshi bo'lishi kerak amerikadan tashqari yana yetmishdan oshiq davlatlarda buni masalan topshirsangiz bo'ladi bu imtihonni taxminan shu yigirma yigirma besh ming atrofida endi o'rtacha universitetni aytayapman s it jе olganingizdan keyin ya'ni SAT ga yaxshi tayyorlanayotganingizdan keyin ielts sizga ancha osonlashadi ledingni o'qigan paytingizda уже so'zlariga qaramasdan turib ham tushunadigan bo'lasiz ga tayyorlanayotgan o'quvchilar uchun o'zi bir kunda minimum qancha vaqt ajratilishi kerak va o'rtacha ikki soat qiladi oflane education o'lmaydi lekin onlayn kuchayishdan to'xtamaydi assalomu alaykum dutor behruz kanaliga xush kelibsiz bugungi suhbatimiz bugungi intervyuimiz sat va ielts eksperti ma'rifat jamal bilan bo'lib o'tadi ma'rifat assalomu alaykum assalomu alaykum taklifimizga rozi bo'lib bu intervyuga rozi bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat taklif uchun rahmat va bugun judayam ko'pchilikka qiziq bo'lgan sat va ielts haqida siz bilan suhbatlashsak o'zi mm -hmm. boshida o'zi ma'rifatjamal kim shu haqida ozgina informatsiya bersangiz ma'rifat jamal hozirda full -stack web developer hamda sit bo'yicha mentor ielts bo'yicha ham instraktorlik qilganman lekin hozir у ielts bo'yicha emas faqatgina hozircha full stek web developer va sit mentor va yana bitta narsani ta'kidlasam bo'ladi sholarshipe ya'ni ko'p universitetlarga like, aynan grant yutgan odam lekin instagramimizdan shuni bilamizki ya'ni bu auditoriya <laughs> ham judayam qiziq bo'lsa kerak hech qaysi universitetda o'qimagan ekan saligacha yo'q o'qimaganman buni sababini bilsa bo'ladimi <laughs> ha <laughs> o'zi oldingi anaqalarda ham men shun qilgan edim endi nima desa bo'ladi birinchi navbatda oje sekin sekin masalan aytaylik eksperience bo'lgandan keyin maindsetgiz o'zgarib boradi ya'ni universitet sizga qaysi biri sizga masalan optimum yo'l masalan universitetga kirishmi u yerda to'rt yil masalan o'qishmi yoki bo'lmasa yana boshqa ishlarni qilishmi masalan hozir endi o'zim topshirgan universitetlar bor va uni ichidan o'zimni dream schoolimga kira olmadim bu birinchi sabab qaysi dream drem school dream mit, <laughs> MIT <laughs> massachusets institute of technology bu narsa va ikkinchidan endi to'rt yil agarda universitetda universitetdaanaa o'qimoqchi bo'lsangiz manimcha professional background kerak bo'ladi sizga ya'ni professional atmosferaga kirishingiz kerak tем бol masalan уже menda soham почти sто kirib qolganmanda sohaga же ishlayman ham bu bo'yicha o'shaing uchunham ho'p endi tasavvur qiling mana mingta yoi ikkimigta abituriyent bizni kuzatib turibdi hozir yoki hammasi bir joyda yig'ilgan desak ular ham sizga qarab man ham ma'rifat universitetida o'qimasligini tanlabdilar biz ham universitetda o'qimasak bo'laveradimi shunda degan fikrga kelib qolishsachi ya'ni faqatgina qanaqadir bir zo'r universitet masalan garvard yoki mit yoki stanfordga kiraman deb plan qilib qo'yishgan bo'lsa boshqa universitetlarni hammasini bemalol rad etishlari mumkinmi shunda yo'q unaqa emas chunki birinchi navbatda universitet tanlayotganda faqatgina numberga qaramang masalan birinchi o'rin ikkinchi o'rin uchinchi o'rin ya'ni top universitetga qaramang masalan shunaqangi universitetlar bor aynan sizni masalan sohangiz bo'yicha yoki masalan aytaylik low bo'yicha yoki art bo'yicha zo'r universitetlar bor va u universitetga masalan tasavvur qiling siz aynan o'zingizni sohangiz bo'yicha zo'r lekin unaqa popular emas bunaqa universitetlar ham bo'lishi mumkin aynan o'shanga ma'lumcha target qo'yish kerak endi manda texnology bo'yicha eng zo'r universitet bo'lgani uchun ham endiai baland dorga osilganmanda anchagina maqsadni katta qo'yganman tushunarli o'zi universitetni diplomi qanchalik muhim deb o'ylaysiz successful bo'lish uchun universitetni diplomi ochig'ini aytsam hozirgi paytda muhim emas masalan hamma kasb uchunmi hamma yo'q hamma kasb uchun emas masalan endi aytaylik it uchun specifically it uchun manimcha muhim emas endi baribir hujjatingiz bo'lishi kerak endi masalan doktorlik sohasida yoki bo'lmasa aytaylik huquq sohasida hujjat bo'lishi shart оbязатelno lekin hozirgi zamonaviy kasblar bunaqa joylarda masalan ya'ni sizdan experience ko'proq talab qilinadigan joylarda manimcha unchalik ue diplom muhim emas ya'ni masalan siz o'zingizni sohangizni zo'r mutaxassis bo'lishingiz mumkin to'rt yil universitetda o'qimasdan va shuning uchun ham sizga diplom balkim kerak emas bo'lishi mumkin lekin baribir nima desa bo'ladi hayotingiz davomida bir marta bo'lsa ham tekqizib o'tishadi bu narsani да diplomingiz yo'qligini baribir kimdir so'rab qoladi да bu narsani so'rab qoladi ho'p aynan sizni sohangiz uchun o'zbekistondagi sharoitlar qanaqa deb o'ylaysiz masalan hozirgi kunda ko'pchilik o'zbekistonda endi rivojlanib kelayotgan it sferasida o'qimoqchi bo'lishyapti yoshlar shu sohani tanlash qanchalik perspektivasi bor deb o'ylaysiz juda to'g'ri deb o'ylayman ya'ni bu sohani aynan hozir endi o'zbekistonda yangi bo'lgani uchun ham sekin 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 endi endi bo'lyapti ya'ni talab ortib boryapti va shu bilan manimcha o'quvchilar ham ko'p bu sohaga qiziqishyapti şey masalan bizda o'zbekistonda qancha biznes bor hamma biznes manimcha bar o'zini -bar baribir shu besh yilni ichida endi как anaqa o'rtacha hisobda hammasi manicha realiz qilishadi ya'ni uje uh, bilishadi qanchalik bu narsa muhimligini qanchalik importantligini aynan o'zini uzunlu... social media orqali yoki masalan o'zini brendini ko'proq masalan hammaga bildirish va bular nima orqali bo'lishi mumkin veb sayt orqali yoki bo'lmasa smm marketing orqali ya'ni hamma zamonaviy kasblar orqali o'shaning uchun ham manimcha bunaqangi sohani tanlagan zo'r va o'zini sohasida ketayotganlar ham zo'r masalan bizga har xil specialistlardan kerak aynan texnologiy bo'yicha emas faqatgina lekin agarda siz shu sohaga reально qiziqsangiz shu sohani tanlamoqchi bo'lsangiz manimcha zo'r shaxsan ma'rifat jamoanio'zi kelajakgai planlari qanaqa ha kelajakdagi planlari professional profesional sohalani oladigan bo'lsak soha bo'yicha hozir endi full stek veb developmentdan boshlaganman lekin full stack web developer bo'lib qolmoqchi emasman chunki endi nima desa bu it bu juda ko'p sohada juda yam katta soha va o'zimni aynan qiziqqan soham bu artificial intelligence <laughs> ya'ni искусственный intellekt bo'yicha va aynan uni deep learning qismiga ko'proq fokus qilmoqchiman va kelajakda hmm, o'zbekistonda plan yoki amerikada qolib ketishimi ko'ramiz ochig'ini aytaman ko'pchilik masalan endi o'zbekistonda uh, ko'p anaqa imkoniyat yo'q boshqa deb o'ylaydi lekin man unaqa deb o'ylamayman shaxsan o'zbekiston biznes qilish uchun umuman olganda o'zingizni proyektlaringizni yaratish uchun juda ham zo'r joy dа chunki nima desam bizda endi endi rivojlanib kelyapti masalan siz amerikada yoki boshqa joyda nimadirni yaratib kelguncha o'zbekistonda masalan mavjud narsalarni o'zbekistonga olib kirish orqali ham manimcha anchagina aytaylik nimadirlarga erishasiz ho'p endi juda judayam ko'pchilikka qiziq bo'lgan bitta savol bor masalan amerika universitetlariga yuz foiz scholarshi yutadigan bo'lsa uni uh, universitetni bitirgandan keyingi shartlari qanaqadir shartlar bo'ladimi qolib ketishimiz majbur bo'ladimi degan hmm. savollar bor endi universitetni bitirganingizdan keyin sizda bo'lishi mumkin masalan qanaqadir internshiplar baribir internship bo'ladi обязательно ну lekin bilmadim unaqa majburiy internship hamma universitet ham soladi deb unaqada deb o'ylamayman lekin baribir agarda siz universitetni bitirsangiz amerikada uje o'zingizni sohangizni ozgina anaqa bo'lish uchun internshiplar bo'ladi lekin u internshiplar masalan там ikki uch yil tekinga ishlab berish emas-da. ya'ni paid internship bo'ladi va unda ham masalan uh, sizga normalni salary beradi ya'ni uh, nrmальны o'zingizni uz masalan uz uz, uh, financially sustain qiladigan darajada salary beradi tushunarli ho'p endi o'zingizni uh, uz est va ieltsga tayyorgarlik ko'rgan jarayoniz haqida ham gapirhsak qanaqa bo'lgan nechi yoshda boshlagansiz ingliz tilini o'rganishni oldin ielts o'ranganmisiz yoki st orgaganmisiz o'zi nimaga aynan stni keyin o'qigansiz chunki bilamiz o'zbekistonda sat hali uh, juda ham rivojlanmagan yani ieltsga o'xshab masalan ielts besh olti yil oldin manimcha hozir sct qanaqa darajada bo'lsa xuddi shunaqa darajada edi mm -hmm. ko'pchilik self stady qilardi yoki ba'zibir repetitorlar bo'lardi hali programmalar optimizatsiya qilinmagan hali hozirgiga o'xshagan masalan intensiv kurslar yo'q edi mm -hmm. va o'sha paytda nimaga aynan sctni tanladingiz nimaga ieltsdan ieltsdan oldin bo'ldimi o'z keyin bo'ldimi bu mm -hmm. rejalar mm -hmm. man ingliz tilini o'rganishni kech boshlaganman maktabda ma, o'zim qiziqardim maktabda ustozim zo'r o'rgatganlar manga rosa ham yoqqan maktabdagi narsa lekin вот to'qqizinchi sinf sakkizinchi sinfni o'qiyotgan paytimda o'qituvchim ketib qolgan ishdan işte. shu bilan вообще uh уже -huh. şey, tushgan manda lekin baza bor edi ya'ni u payt maktabni o'zida intermeditgacha bazani chiqarib olganman maktabni o'zi bilan anaqasi uh -huh. bilan chunki ustoz zo'r o'tardi haqiqatda va undan keyin bizda nima bo'lgan litseyga kirganman aynan shu darajani o'zi bilan va litseyda qarasam hamma yaxshi biladi ingliz tilini lekin birinchi kursda faqatgina asosan matematikaga e'tibor qaratganman ikkinchi kursda litseyni ikkinchi kursida же ieltsga borib sekin sekin ieltsni o'rganishni boshlaganman Uh, bundan tashqari endi ieltsni topshirdim uh, aynan o'sha darajam past edi juda ham lekin o'zimni hamma narsani biladi deb o'ylardim o'sha paytda ham a no, aynan o'sha darajam pastligi bilan ieltsgacha tayyorlandim ну учебный центрr endi bu bo'lgan uh, aynan o'quv markazlarida bo'lgan и undan keyin o'же yetti ielts olganimdan keyin o'sha sekin sekin man stga ham qiziqishni boshladim aynan o'z o'shanga nima sabab bo'lgan qiziqishga kursdoshim sabab bo'lgan man вообще xayolimda bir chekkasiga ham kelmagan amerikada universitetda o'qish yoki amerikaga ketish chunki o'ylardim amerikaga realni ketish uchun liba siz u yerda geniy bo'lishingiz kerak liba siz a plyisi ko'p bo'lishi kerakda shunaqa narsa deb o'ylaganman va shuning uchun ham amerikaga bilmadim unaqangi ketaman deb anaqa tayyorlanmaganman lekin o'sha paytda masalan yonimdagi o'rtog'im sat topshirayotgan edi man ketaman o'sha amerikaga boshqa qilaman deb va u o'sha paytda o'zini ballini ham olganda endi men sit topshirish juda qiyin deb o'ylaganman qiyin ekan ham rostdan ham bir olgan u o'sha paytda o'shandan keyin men ham tayyorlanishni boshlaganman i esimda bor birinchi mog topshirgan paytimda 1000 ball olganman lekin hech kimga aetmaganman aynan o'sha javobi chiqqunigacha hech kimga yetmaganman 1420 olganman, haqiqiy haqiqiy yigirma olganman testda ya'ni 2 oy o'zim polniy o'zim пой shu narsani souf stadiy qilib demak ieltsni uчhены senterda o'qib yetti ball olgansiz st ko'pincha so stady qilgansiz asosan souf study bo'lgan chunki matematikadan endi ba'zan bor edi ingliz tilidan masalan yetti ieltsgacha bor edida i u yog'ini polniy s so study qilganman yaxshi yana eng ko'p su'riladigan savollardan biri o'zi sitni matematika qismi qanaqa darajadagi matematika bilimini talab etadi tushunarli matematika qismida endi ikkita savol borda aytaylik sitni boshlash uchunmi yoki bo'lmasa sit ni masalan to'liq o'zi uchuni imtihon topshirish uchun <laughs> hmm, sit imtihonida o'zi qanaqa daradagi savollar beriladi misol uchun o'zbekiston misolida oladigan bo'lsak vesmisterni o'zini ingliz tilidagi matematika imtihoni maktab programmasini o'z ichiga oladi va o'zbekistonda maktab programmasini yaxshi o'rgangan o'quvchi bemalol undan topshirib imtihondan o'tsa bo'ladi da sit ham shunaqa maktab programmasi lekin yana bitta narsasi bor masalan hisob kitob emasda unda faqatgina uh -huh. ya'ni aytaylik logically ko'proq so'raydi word problems juda ham ko'p masalan uni tushunib olishni o'zida masalan katta mahorat ya'ni ingliz tilidagi tekstni to'liq tushunib olishingizni o'zi unaqangi hisob kitob qilib ana varoqni to'ldirib tashlaydigan narsalar emas matematika bo'yicha ну no, o'shanisiga ko'pchilik studentlar qiynaladi a tak lekin aytish mumkin unaqangi oliy matematika yo'q ichida tushunarli shu joyda yana bitta savol paydo bo'ladi uh, st ingliz tili qismi bilan ieltsni ingliz tili qismini yana shu joyda o'xshatish kerak bo'lib qoladiyu juda judayam ko'p o'quvchilar shuni tushunishmaydi ielts o'zi boshqa narsani tekshiradigan u boshqacharoq skills tekshiradigan imtihon sat uh, bu o'zi ingliz tilini o'zi tekshirmoqchi emas bu ekzamen degan gap bor shuni yanada chuqurroq tushuntirib bersangiz ingliz tili то e, ест ielt o'zi bu xalqaro imtihon ya'ni unda sizda ingliz tilini qanchalik bilishingizni so'raydi masalan negadir reydingiga e'tibor bersak ham reding har qanaqa topikda bo'lishi mumkin ieltsda masalan siz u tekstni shunchaki tushunishingiz kerak xolos riyting bo'yicha ham masalan siz qanchalik o'zingizni ekpress qilib bera olasiz ya'ni qanchalik o'zingizni masalan fikrlaringizni yozib bera olasiz shu narsani so'raydi xolos xo, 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 xo. a lekin вот sitga keladigan bo'lsak biz satda bu o'quvchi ingliz tilini bilishdan ham o'tib turib masalan qanchalik darajada logikal fikrlaydi qanchalik darajada critical thinking qiladi ya'ni barcha shunaqa narsalarni o'z ichiga oladi masalan reytingiga qarasangiz bizda o'zi to'rtta passaj tipaji bor hammasi yana qiyin qiyinda masalan narrativni ham romanni ham tushunishingiz kerak hmm. yoki bo'lmasa sciencsni ham tushunishingiz kerak social scienceni tushunishingiz kerak ya'ni psichology shunaqa narsani va undan tashqari politiksni ham tushunishingiz kerak hmm. aynan shu sohalar bo'yicha o'quvchini sinaydi ya'ni bu ingliz tilini o'zi emas tushunarli demak hozir o'quvchilarga tushunish osonroq bo'lishi uchun ielts bu ko'pincha general englishni tekshiradi sat ni ingliz tili qismi akademik englishni tekshiradi deb tushuntirishimiz mumkinmi shu holatda ha ielts bu ingliz tilingizni tekshiradi a sat bu ingliz tilidagi boshqaeai boshqa tekshiradi masalan ingliz tilidagi critical thinking yoki okay, ingliz tilidagi analytical antekshiradi desak bo'ladi tushunarli ho'p endi o'zbekistonda bir juda judayam yomon trend bor yoshlar orasida tarqalgan bu masalan ingliz tilini boshlashadi elementariy riterme yoki intermeditni boshigacha kelishadi wek intermedid darajasiga chiqib bo'lgandan keyin bo'ldi man endi ielts topshirishim kerak yoki sst topshirishim kerak imtihon manga muhimroq deyihadida tezroq imtihonga o'tishga harakat qilib tezroq imtihon topshirib ko'rishadi va past chiqqandan keyin yana qaytib general english masu ya'ni ingliz tilini o'zi nemasi u yana o'sha test sistemasini qayta tayyorlab yana qaytib test topshirsga harakat qilidi qayta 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 mo topshirib yurishadi shu holatda mana sat masalan sat ga tayyorlanmoqchi sat imtihonini topshirmoqchi bo'lgan o'quvchilar qaysi darajadan keyin stni o'ziga tayyorlanib boshlashi kerak ya'ni ingliz tilini qaysi darajagacha olib chiqib keyin sat ga o'tish kerak o'zi masalan endi agarda siz endi bunda ham ikkita savol tug'iladi birinchisi bu stdan self study qilmoqchimisiz manga o'xshab yoki bo'lmasa sait u bu joyga borib o'rganmoqchi siz qaysi maslahat berardiz ochig'ini aytsam endi o'quvchidan talab qilinadigan narsalar borda agarda self study bo'lsa chunki hamma ham masalan qiyinda sat to'g'risini aytaman endi hozir ieltsda ko'p ya'ni tanishlar ham ko'p lekin satdan hozircha kamda ya'ni hali unaqangi popular bo'lmadi sit дa o'shaning uchun ham endi hozir maslahat bergan bo'lardim yaxshi o'zingizga masalan tyuter qidirib birinchi bor boshida baribir borib ko'rish kerak manimcha experience bo'lish uchun ham endi agarda self study qilaman desangiz self study qilmoqchi bo'lsangiz agarda sizda вот baza yaxshi bo'lishi kerak anchalik kuchli bo'lishi kerak aynan qaysi darajada bo'lishi kerak masalan ingliz tilida gapiradigan bo'lsak endi harakat qilish kerak masalan agarda o'zingiz self study qilsangiz appr intermediate eng kamida upper bo'lishi kerak чтобы u narsani olib ketish uchunda a lekin self study qilmoqchi bo'lsangiz intermediate yoki strong intermedit yetarlida bu narsa ya'ni u yog'ini ustoz bilan olib ketsangiz bo'ladi bemalol tushunarli demak general english ingliz tilini to'laqonli ishlata oladigan o'quvchi mm -hmm. general englishni to'xtatib keyin akademik englishga o'tab olsa bo'larekan demak shunaqa tushunsa bo'ladi shunaa tushunsa bo'ladi да ho'p ingliz tili qismi qanaqa ingliz tili qismi umuman tartibini so'rayapsizmi masalan ritingreig qanaqa turdagi savollar bor qanaqa nimani o'zi talab qiladi masalan ieltsni oladigan bo'lsak ieltsni reading yoki listening qismlari masalan hech qachon grammatikani talab qilmaydi o'quvchidan grammatikani bilish shart emas yoki masalan scientific languajni ham tushunish shart emas Uh, aynan st qanaqa ingliz tili qismi st ingliz tili qismi masalan riyting bo'yicha grammatikani birinchi navbatda talab qiladi и undan keyin bizda uh, yana aytaylik logikal faqatgina grammatika savollar emasda u yerda ya'ni tilni qanchalik darajada maksimalni natural ishlatish qanchalik to'g'ri va konsayz ishlatishni mm -hmm. sizdan so'raydi точно ishlatishni bu bir ikkinchi navbatda ideyalarni qanday bir birini masalan joyiga uh, joylashtirib qo'yish ya'ni aytaylik qanaqa qilib masalan ideyalar orasida koherensni yarata olish logical development qanchalik yaxshi qilish ya'ni bu narsani so'raydi i e, plyus yana bizda oap ham savollar bor aynan a, ielts ieltsritingd и e, yana bizda aytaylik e, style bo'yicha ham savollar bor ya'ni mm -hmm. masalan parallelizm degan mavzular bor bizada ya'ni, yani bir xil tipajda ketish kerak bu narsa reydingga -e keladigan bo'lsak reyding sizdan ikkita narsani tekshiradi birinchi navbatda comprehension ya'ni bu tushunish mm -hmm. ikkinchi navbatda ya'ni tushunish deganimda analitik o'ylash boshqa hammasi va ikkinchi navbatda strategiyangizni tekshiradi ya'ni strategiyalarni qanchalik siz yaxshi qo'lla olasiz masalan bunaqa narsada aytaylik e, sitni o'zi umuman e, imtihonini o'zida sizga instruction berilayotganda instruction o'ta clear beriladi ya'ni aynan siz o'sha narsani o'ziga javob berishingiz kerak undan ortiq emas yo undan mm -hmm. kamroq emas mm -hmm, mm -hmm. masalan sizda aytaylik mein ideani so'radimi mein ideani so'rash kerak ya'ni mein ideani aytish kerak discussion boshqa narsa main discussion nу no, umuman olganda endi hozir detalna kirib ketamiz tushunarli Xo'p, endi uh, yana shunaqa savollar bo'lgan ba'zi mm -hmm. o'quvchilardan matematika imtihonni oladigan bo'lsak stda o'zimizni dtmdagi savollar qiyinroqmi yoki st matematikasi qiyinroqmi degan savol bo'libdi ha ikkalasi birinchi navbatda farqli narsalar ya'ni masalan dtmda bizda endi ko'proq kalkulationlar masalan hisob kitoblar bo'ladigan bo'lsa s unaqa emas logikal savollar agarda вот sizda matnli masalalarni yaxshi ishla olsangiz uni ishla olasiz ya'ni ingliz tilingiz yaxshi bo'lsa matnli masalalar boshqalarda yaxshi bo'lsa ishla olasiz va yana bitta narsa dtmda tushadigan savollarni mavzusi biroz boshqacharoq ya'ni satda yana bizda narsalar qo'shiladi masalan grafh reading ya'ni o'sha graflarni o'qish yoki bo'lmasa probability statistics ya'ni shu kabi mavzular qo'shiladi lekin dtmda bu endi yo'q asosan hisob kitob yoki matnli masalalar ham bo'lishi mumkin lekin sitda asosan вот mantiq tushunib olishda hop endi sat o'zi qaysi davlatla yoki qanaqa universitetlar uchun kerak ya'ni kim o'zi sati o'qishi kerak hasitni har qanaqa o'quvchi o'qisa bo'ladi ya'ni bakalavriatga topshirayotgan bakalavriatga bu magistraturaga emas magistraturaga jman yoki gre kerak bo'ladi va uni ham farqlari bor masalan gre asosan Um, endi unaqa hali ma'lumotga ega emasman gre jimat bo'yicha hali soham bo'lmaganligi uchun lekin uh, gre masalan sizga magistraturada texni texnika fanlariga ixtisoslashgan mm -hmm. bo'lsa o'sha yaxshiroq deb o'ylayman ya'ni shunaqa eshitganman endi agarda вот s o'zi haqida anaqa qiladigan bo'lsak kim, kimlar topshirishi kerak haqida gaplashayotgan bo'lsak uh, birinchi navbatda bakalavriatga topshirayotganlar masalan endi qaysi faqatgina amerikani o'zi uchun emas bu narsa amerikadan tashqari yana 70 dan oshiq davlatlarda buni masalan topshirsangiz bo'ladi bu imtihonni koreya avstraliya kanada hammasiga kir Xo'p, endi masalan shu holatda IELTS ieltsdan farqi nimada Ingliz ielts bu shunchaki sizni English professiencyngizni bilib beradi xolos ya'ni ingliz tili darajangizni bilib beradi xolos ingliz tilini biladi degan hujjat xolos aynan universitetlarga hujjat topshirish jarayonida qaysi birini kuch ko'proq IELTS nima yoki SAT stmi yoki ielts bilan sat uh, teng rol o'ynaydimi o'sha holatda Yo'q, ikki xil narsa SAT bilan IELTS. SAT bu shunchaki o'quvchini qanchalik darajada вот aytaylik umuman olganda endi bilimi desam qo'pol bo'ladi lekin umuman olganda qanchalik oliy ta'limga tayyorligini bilib beradigan test yani, IELTS bo'lsa, uh -huh. ba'zi universitetlar menga faqat SAT ni olib kelasan men faqat SAT ga qarab olaman yo'q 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 unaqa universitet yo'q uh -huh. ingliz tili bo'yicha вот qarang masalan biz native emasmiz-ku. Native bo'lmaganimiz uchun ham ingliz tili bo'yicha bu hujjatiniz ya'ni ingliz tilini bilaman ya'ni ta'lim dasturida inglizchasi bo'lsa ham qatnasha olaman degan narsa bor <laughs> xolosgina a lekin sit bo'lsa bu bizada общий o'quvchini типа qanchalik darajada aytganimdek o'sha ta'limga qanchalik tayyorligini bilib beradigan xolos ya'ni darajasini aniqlab beradi shu standart test qanaqa turdagi ya'ni universitetlar <laughs> s talab qiladi deb o'quvchilarga shablon yaratib berishimiz mumkin hozir <laughs> istalgan turdagi masalan siz artga topshirasizmi meditsinaga topshirasizmi lovga topshirasizmi farqi yo'q bu narsani ya'ni istalgan turdagi universitetlar hammasi demak o'sha sitni anaqa qiladi so'raydi tushunarli demak faqatgina amerika uchun emas yo'q faqat amerika uchun emas boshqa davlatlarga ham topshirsangiz bo'ladi yevropani ham даже universitetlariga tophiragiz tushunarli ho'p uh, endi amerikadagi o'qishga uh, davom ettiradigan bo'lsak shu haqidagi mavzuni davom ettiradigan bo'lsak amerikadagi universitetlarda də... sat ni nechi balli ni garantiya qilib berishi mumkin endi topshirayotgan universitetingizga bog'liq like as far as the scholarship is concerned ya'ni scholarship agar haqida gapirayotgan bo'lsangiz grant haqida gapirayotgan bo'lsangiz universitetingizga bog'liq masalan top universitetlarda там garvard mit tipa shunaqangi universitetlarda iv sat bu faqatgina applikcationni bitta qismi xolos ya'ni u yerda boshqa narsalar rol o'ynaydi ya'ni boshqa narsalar ham ha sekin sekin rolga kiradi a lekin agarda masalan oddiyroq universitetga topshirayotgan bo'lsangiz boshqa narsalar ham rol o'ynaydi lekin aynan akademik performancega qarab turib ko'proq o'shanga fokus qilgan holda sizga scholarship beradi <coughs> va a, siz olishingiz kerak bo'lgan ball aynan scholarship uchun harakat qilish kerak bir ming to'rt yuz plus olishga <coughs> tushunarli bir ming uch yuz ellikdan o'zi scholarshiplar beradi agarda yuz foiz bo'lsa harakat qiling bir ming uch yuz ellik plyus olishga bir ming to'rt yuz plyus shunaqa ko'pchilik uchun amerikada o'qish sal impossiblroq tuyuladi chunki amerikada o'qish juda yam qiyin boya aytganingizdek yo geniy yo juda yam puli ko'p bo'lishi kerak deb o'ylashadi sizda ham boshida shunaqa masalan idea bo'lgan ekan hozir shunga qanaqa qaraysiz hozir unaqa emas lekin endi конечно же masalan aytaylik boshida ketishingiz uchun agarda studentni o'zi masalan oddiy student, oddi student bo'lsa ya'ni hali e, ish bilan boshqa bilan eksperiyensi bo'lmasa yuz foiz grantga kirgan bo'lsa ham baribir boshida sarf xarajat qilinadi ya'ni boshida u yoqqa ketishga boshida ozgina o'zini anaqa qilishga da viza xarajat boshqalarga e, ya'ni scholarship yutgan bo'lgan taqdirda ham qilinadi bu xarajat lekin umuman o'qish haqida gapirilayotgan bo'lsa agarda siz o'qish haqida hali ham masalan pulli unaqa o'qib bo'lmaydi desangiz bu уже noto'g'ri fikr chunki amerikada ham masalan universitetda bemalol yuz foizgacha grant yutish mumkin ya'ni bu narsani yutish hozir imkonsiz emas qanchalik pasi qanchalik possible hozir masalan aytaylik sizni skorlaringiz yaxshi bo'lsa yaxshi masalan masalan bir ming uch yuz ellik plus olingan ieltsdan masalan keling yetti yetti yarim ball desak aynan amerikada grantda o'qish ehtimoli qanaqa shu o'quvchini так endi u topshirayotgan universitetiga bog'liq bu op aynan qanaqa universitetlarga grantga kirish mumkin shu o'quvchi <laughs> ну no, masalan top iki yuztalikka ham kirish mumkin mm -hmm, top yuztalikka mm -hmm, ham kirish mumkin mm -hmm. grantga lekin bu faqatgina bitta protsess emasda bundan tashqari yana anaa qismlari bor bor honors and awards portfolio shu mm -hmm. kabi narsalar b agarda bularingiz ham yaxshi bo'lsa topshirish u yuz foiz ham bo'lishi mumkin masalan mm -hmm. topshirsangiz bemalol bo'ladi и e yuz foiz grantiga ham kirishingiz mumkinda masalan endi конечно işte, bu narsa ham nasib lekin topshirsa bo'ladi bu narsa hozir impossible emas tushunarli tushunarli o'zi amerikada masalan top o'ntalikdagi yoki top elliktalikdagi universitetlarni chiqarib tashlaydigan bo'lsak amerikada o'rtacha o'qish narxi o'zi qanaqa shu manimcha shu savol judayam ko'p o'quvchini qiynasa kerak abituriyentlarni umuman masalan grant yutmagan holda илi agrant yutmagan holdam painful deyman <değil ми? sharp> <sharp> так bu narsa endi конечно же qimmat masalan universitetlar sizda boshlanishi mumkin yigirma besh mingdan o'ttiz mingdan yiligada kontrakt i bu ketaveradi ketaveradi deyman так ya'ni aynan universitet agarda bir yillik masalan o'rtachasini hisoblaydigan bo'lsa agarda siz grant yuz fo umuman yutmagan bo'lsangiz taxminan shu yigirma yigirma besh ming atrofida endi o'rtacha universitetni aytyapman o'zi ko'pchilik uchun avstraliya kanada amerikaga o'qishga kirish juda katta orzu ko'pchilik uchun armonga aylanib qoladigan orzu bu aynan shu uchta davlatda o'qishga kirmoqchi bo'lganlar uchun maslahatlaringiz qanaqa ya'ni uh -huh. qanaqa etaplardan o'tishi kerak ular endi bu faqatgina masalan aytaylik universitetga endi kiradiganlar emas masalan maktab o'quvchilariga ham bo'lishi mumkin uh to'g'rimi -huh. aha birinchi navbatda endi hozir siz to'qqizinchi sinfmisiz o'nmisiz o'n birmisiz уже сразу harakat qiling birinchi shu testlardan masalan testlardan o'tib olishga ya'ni ielts sat bu requirement ya'ni bu narsani сразу topshirish kerak i undan tashqari ya'ni bular sizda faqatgina priority bo'lib qolmasligi kerak undan tashqari yana applikatsionni sekin sekin boshqa qismlarga ham qarash kerak masalan o'zim haqimda o't gapiradigan bo'lsam menda manda score'larda вобще problema yo'q gpa besh qizil diplom bu narsa umuman problema emas i boshqa masalan portfolio jihatdan ham texnika sohasida ham manda juda ham yaxshi ya'ni texologiy o'sha it sohasida и plus masalan aytaylik o'zimga yarasha bor endi конечно jahon chempioni nimadirlar emasman lekin bor manda Uh, va man yana bitta area ya'ni bulardan tashqari bitta area bu personal statement assay, ya'ni personal statementla yani letterlar ya'ni bu narsalarga ko'proq fokus qilish kerak sekin sekin ko'pchilik masalan aytaylik hozirda ham masalan bu yilga topshirmoqchi bo'lganlar noyabrga topshirmoqchi bo'lganlar noyabr yanvarga topshirmoqchi bo'lganlar e, aytaylik imtihondan oktyabrda topshiraman yoki dekabrda topshiraman ulgurib ketaman dedi. harakat qiling maksimalni avgustdan anaqa qilishga ya'ni avgustda imtihonni topshirishga Uje buni topshirib bo'lganingizdan keyin sizda boshqa prioritilar ham paydo bo'ladi ya'ni uje sekin sekin o'zingizga portfolio yig'ishni boshlaysiz sekin sekin masalan o'zingizda osha personal statementlarni yozishni boshlaysiz-da, letterlarni bular ham vaqt oladigan narsalar bularga ham uje prioritize qilishingiz kerak siz ya'ni vaqt ajratib O'z SAT sertifikatini ya'ni osha o'shas olgan skorni muddati qancha ketadi? unda uh, muddat yo'q ya'ni sitnikida muddat yo'q masalan ieltsda ikki yil keyin exspire bo'ladiku lekin unaqa emas ya'ni, boladibu, <laughs> yani aynan it sertifikatini muddati bo'lmaydi lekin 2016 yilda test uh, mana bu scoring sistemda o'zgarish bo'lganligi uchun ya'ni bizda 2400 ming oldin 800, 800, 800 hammasiga berilardi. endi o'sha narsa o'zgartirildi ya'ni 1600 ballga olti o'tildi va shuning uchun ham bizda hozir uh, ballda o'zgarish bo'lgani uchun ham universitetlar so'rashadi shunchaki adashmaslik uchun masalan uh, o'zi uh, universitetlarga topshirayotganda siz nechi marta masalan s topshirgan bo'lsangiz ham o'zingizni balingizn yozmasligingiz mumkin qanaqa yozmasligingiz mumkin super skor qilib chiqarsangiz bo'ladi yan eng yuqorign eng yuqori olgan pointlarinizni masalan tasavvur qiling bittasida o'quvci sakkiz yuz ball oldi birinchi imtihonida lekin ingliz tilidan yaxshi olmadi ikkinchidan ingliz tiliga ko'p fokus berdida undan yaxshi oldi matematikasi sal pastroq chiqib qoldi ya'ni o'sha sakkiz yuz bilan ingliz tilidan olgan super skorni birga qo'shib turib masalan qilsangiz bo'ladi va yozib qo'yishingiz kerak necha marta olganingizni и yana bu nechinchi yildaligini ya'ni nechinchi yil emas kunini yozasiz imtihonna sanasini lekin nechi yil oralig'idaligini faqatgina shundagina yili bilan sizni qiziqishadi ya'ni oldingi yia ya'ni eski standart bo'yicha emasligini shu narsani ajratib olish uchun xolos tushunarli demak qisqacha qilib maktabda o'qiyotgandagi hozir maslahat bersak bo'lar ekan demak boshida general englishni yaxshiroq qilib olib maktabda o'qiyotgan vaqtning o'zida ielts va st imtihonlarni topshirib olishlari kerak va keyingi etaplar ya'ni bu faqatgina o'sha application processda kerak bo'ladigan Uh, letterlar yoki universitet tanlash requirementlar bilan qiziqib boshlashari kerak ekan tushunarli aynan o'ziz ielts yoki stga tayyorlanganingizda kuningizni qanaqa ajratardiz kunuz kun tartibingiz qanaqa bo'lardi aha endi sit bilan ieltsga endi sakkizgacha masalan ieltm sakkizgacha bo'lganda self study qilganman va solf study bo'lsa responsibility o'zingizga tushadi ya'ni siz o'zingizga o'zingiz accountable bo'lishingiz kerak а так hech kim sizni masalan tekshirmaydi boshqa qilmaydi endi bu ikki marta вo stressfulda ya'ni o'zingizni agar qanchalik kuningizni planlashtirmasangiz bu вот juda sizga anaqa bo'lib ketadi ya'ni progress qilish qiyin shuning uchun ham qanaqa masalan ielt yetti paytida yetti olganimdan keyin ham baribir ieltsga self study qilganman yana ikkalasida man overlapni topib olganman ya'ni ikkalasini common pointlarni topb olganman masalan nima common point bu ingliz tili да ingliz <imilis> tili agarda siz masalan sit ritingdan birorta grammar o'rgansangiz ya'ni u bunga ham yordam beradi rin ham yordam beradi ya'ni natural sentenlarni tuzishni boshlaysiz konsay qilib tuzishni boshlaysiz bu narsa agar masalan sit readingidan comprehensionni yaxshilasangiz bu ieltsga o'z o'zidan yordam beradi ya'ni u' e sit olganingizdan keyin ya'ni, yani sitga yaxshi tayyorlanayotganingizdan keyin -yani, ielts sizga ancha osonlashadi bu narsa bor endi kunimda qandoq qilardim masalan birinchi ertalab turib qanaqadir podkast yoki masalan aytaylik endi de podkast deganimda ko'pchilik mana bu bayiz bor masalan обязательно qiyin podkastni eshitsh kerak man tushunmaydigan man qiziqmaydigan savol erishim kerak deb shunaqa deb oylasadi lekin man masalan aytaylik injeneringa qiziqardim har xil masalan aytaylik yangiliklarni o'qishga qiziqardim shu все yoki bo'lmasa даже psyxologikal qanaqadir narsa eshitsangiz ham bo'ladi mm -hmm. ya'ni masalan o'zingizni qiziqqan sohangizda qanaqadir trendlar yangiliklarni eshitsangiz bo'ladi bu Bo, farqi yo'q va обязательно o'zimga o'sha reyding chiqarardimda ikkita reydingni bir soat davomida ertalab обязательно shu narsaga fokus qilari endi bu narsa o'sha bobdoddan keyin litseyga ketgunimcha mm -hmm. bo'lgan vaqtda bo'lgan bundan ikki soat p то есть ikki soat deman bir soat davomida полный o'sha reytingni analiz qilardim и e, вот aynan reyding bo'yicha gapirmoqchiman reading bo'yicha uje sizda boshida aytaylik reyding ko'p o'qiysiz aytaylik bu gap ko'p chiqadi и ma'lum bitta darajaga kelgandan keyin shunaqa holat bo'ladi siz o'sha reydingni o'qigan paytingizda уже so'zlariga qaramasdan turib ham tushunadigan bo'lasiz ya'ni so'zlar masalan kerak emas bo'lsa ham tushunadigan bo'lasiz то есть bilmasangiz ham demoqchiman manda ham shunaqa nara bo'lganya'ni kontekstdan ma'o chiqaraadigan bo'lan konteksanda masalan hozir ham aytaylik man promani demaymanda sa reydingdan manda ham masalan bilmaydigan so'zlarim chiqadi lekin kontekstdan turib lюбой narsani masalan predikt qilib osangiz bo'ladida kontekstdan chiqarib bu narsa shu ertalab reding qilardim и undan keyin вот litseyga ket, ketardim и keyin shu anaqa то есть vaqtimni uyog'ini keyin masalan birorta masalan spei narsalarga matematikadan lekin обязательно praktis testlar boshqa bo'lardi masalan o'zimni baz, yaxshi bazam bo'lgan taqdirda ham qanaqadir mavzularni o'rganish sui stady plan bo'yicha sher qilganman уже informatsiya studiy plan bo'yicha videolar ham bor o'sha yerda masalan полный anaqani topa olisha ham bo'ladi ya'ni rayting bo'yicha полный stadiy plan berganman i bundn oldingi intervyumizda ieltsdan to'rt marta sakkiz yarim bo'lgan bir ielts ekspert bilan gaplashgandik va ular hozirgi yoshlar ya'ni ular o'zlari ham hozir dars beradilar hozirgi yoshlar self study qil olmaydi undan ko'ra ularga bitta instruktor bo'lib ularni boshqarib turgani ularga plan tuzib bergani ularni vaqtini qanaqa sarflashi va har kuni qanaqadir bir spesifik i qilib uni analizini qilishini kontrol qilib turishi shart degan fikrni aytgandilar siz shu fikrga qanaqa qaraysiz endi siz hozir hozirstad qilgan odamdan so'rayapsiz to'g'ri chunki u masalan alisher ham o'sha ieltsdan birinchi marta sakkiz yarim bo'lgan wriytingdan ikki marta sakkiz olgan ya'ni uh, yaxshigina ielts bali uh, judayam yuqori va o'zini o'quvchilarini ham o'rtacha uh, ballarini kuzatib boraman doimiy yetti yetti yarim sakkizli o'quvchilar juda ham ko'p <laughs> ya'ni ularni masalan man o'zim uh, shaxsan uh, successful ham ielts taker ham ielts instructor deb bilaman <laughs> endi ularni fikrlari shunaqa bo'lgan mani fikrimcha hozirgi yoshlarda uh, self stadi qilish imkoniyati yo'q chunki ular entertainmentga moyilroq <laughs> ko'proq ketib qoladi yoki masalan o'ziga o'zi qanaqadir responsibiлi qo'yib o'zini kontrol qila olmaydi degan fikrni aytgandilar ammo siz hozir ham esktni ham o'zini ieltsni qilganman qilganmanikkaovidan ham yaxshi bal olganman deyapsiz hozirgi endi yoshlar bizani ko'rib turgan masalan kuzatuvchilar qanaqadir fikrni tanlolmay qolishdi ya'ni self study qilish yaxshimikan yoki ielts instructor ielt instrr instructor bilan o'qish yaxshimikan degan fikrda qiynalib qolishyapti shunga nima deysiz prosтa shunchaki tajriba qilib ko'rishsin salf stadyga masalan aytaylik ozgina o'zlari try qilib ko'rishsin self study endi to'g'ri judayam anaqa nima desa bo'ladi subjektiv narsa ya'ni hamma odamga har xil bo'lishi mumkin и e, manda masalan disципlina agarda вот realно хохласам дисциплина бор manda endi хохламасам yo'q ko'p narsalarda masalan ну no, agarda man nimanidir masalan xohlayman qilaman desam вот олардим да бу нарса масалан aytaylik manda бор энди ўқувчини ўзига ҳам боғлиқ энди ba'zilar масалан aytaylik баъзиларда zero info бўлади яъни yani, zero information бўлади шунинг учун ҳам энди endi бир manimcha даже бошлаб олиш учун ҳам хотя б bitta bitta қилиб кўриш учун ҳам ham инструкторга instruktoga яхши бу фикрга ҳам ham чунки Ende, uh, um, lar, uh, xarkil, masal, endi ular har xil masalan endi odam bor baribir kimdir masalan qila oladi, kimdir qila olmaydi, ya'ni aytaylik o'sha o'ziga o'zi bitta plan tuzib ya'ni promise qilib qila qilolaydi ba'zilar endi o'sha entertainment masalan chalg'ib ketish mumkin uh, Distract narsalar juda ham ko'p shuning uchun ham man aytgan bo'lardim bitta try qilib ko'ring ikkalasini ham demak hammasi individual uh, tanlanishi kerak bo'lgan bo'lsa hmm, individual narsa tanlanishi kerak endi bular ham masalan aytaylik o'zlarini fikri mana ham o'zimning fikrim masalan aynan uh, individual o'rgangan odam sifatida shuning uh, uchun ham o'zingizga try qilib ko'ring like see uh, which one works best right? ya'ni o'zingizga qaysi biri yaxshi ishlatishini ko'rasiz shunda tushunarli tushunarli tayyorlanayotgan uh, o'quvchilar uchun o'zi bir kunda minimum qancha vaqt ajratilishi kerak bir kunda endi bu narsa конечно же o'ziga endi masalan tasavvur qiling besh soat sarflab turib bittagina masalan reding qilgan odam ham bo'lishi <laughs> mumkinda да endi effektiv ishlashingizga bog'liq endi man harakat qilarman minut minutigacha yozib olishga <laughs> <da>, vaqtimni <endi>, aynan <laughs> o'shanaqa paytida va o'rtacha ikki soat qilardim dars o'rtacha ikki soat dars qiladim lekin endi o'rtacha ikki soat deganimda de, ertalabki masalan yoki masalan metroda dars qilib ketganlarim u <laughs> hisobga kirmaydi demak o'tirib ikki soat sat uchun har kuni ikki soat sarflaysiz ну hmm. no, lekin agarda qolgan chastlarini ham dars deb hisoblasak masalan man o'zim qiziqqan temada обязательно masalan ingliz tilida ko'raman yoki bo'lmasa o'zim xohlagan kitobni обязательно ingliz tilida o'qiyman chunki o'zbekchada bilmadim g'alatiroq <laughs> <laughs> bilmadim o'zbek ingliz tilida baribir yaqinroqda endi kitob o'qish manga demak uh, kun bo'yi ingliz til muhitida yurgan insonga hmm. osonroq bo'lar ekan shunga hmm. ingliz tilida yurgan bu, insonga da osonroq bo'ladi tushunarli tushunarli yana qanaqadir bitta muhim savolim bor <laughs> edi <O da> esdan chiqib qoldi hozir <laughs> <isimle saklattıradım, mesela, gülüyor> esimda saqlab turgadim o'shani как раз kesib yuborasizmi yo'qni esdan chiqib ketmasin yana bilishimiz bo'yicha siz hozir faqat uh, onlayn uh, dars bermasdan ham onlayn ham offlayn darslar beryapsiz hmm. ya'ni bu gibridemas manimcha uh, alohida onlayn va alohida oflayn alohida onlayn a alohida oflayn sizningcha qaysi biri yaxshiroq instraktor uchun instraktor uchunmi yoki ha ikklovi ham uchun adina endi onlaynni ko'pchilik ineffektiv deb o'ylashadi lekin onlayn darslik manimcha inffekti emas chunki bu narsa endi masalan ko'proq ekstrernal narsalaringiznianqa sarflashingizdan masalan prevent qiladi sizni masalan tasavvur qiling vaqtingizni birinchi navbatda tejaydi ikkinchi navbatda masalan ekstra kostlarni tejaydi и tabiiyki masalan onlayn darsga kamroq pul baribir bo'ladi ya'ni kamroq arzonroq bo'ladi onlayn ta'lim bittagina masalan o'zi bizda вот umuman uh olganda manga ham -huh. yoki masalan instruktor sifatida ham o'quvchilarga ham ikkita narsa problema bo'lishi mumkin u ham bo'lganda internet masalan problema bo'lishi mumkin ikkinchi navbatda like interactionni interactionni yo'qligi yo'qligi Uh, lekin uh, aytmoqchi bo'lardim masalan bizada endi onlayn darslarda o'zi unaqa masalan ellikta oltmishtalab odam kirmaydi yigirmata yigirma beshta o'rtacha odam bor bizada и man har bittasidan masalan uy ishi so'raladimi yo boshqa qilinadimi hammasi masalan uh, myut bo'lmasdan masalan ovozini myut qilmasdan har doim ham kamerani ham mikrofonni ketaveradida masalan kamera mikrofonni o'chirib ularni encovera qilaman masalan savollari bo'lsa bemalol so'rashni boshqani и keyin masalan har xil enonimis pollar o'tkazib turaman aytaylik bu narsada жаlobа bormi nimadiring bormi deb turibda endi bu narsa i keyin aytmoqchi bo'lardim masalan onlayn ta'limni ko'pchilik masalan endi ko'pchilik masalan inerfaktiv deb o'ylashadi lekin agarda shu ikkita problemani masalan hal qila olgan odamga bu manimcha zo'r chunki endi ustoz sifatida interaktionni men qilishim in kerak lekin o'quvchi sifatida internet boshqa narsalarni ular qilishi kerakda lekin masalan darsni sifati bo'yicha masalan dars o'tilishi boshqa bo'yicha agarda ustoz esperen bo'lsa menimcha problema bo'lmaydi mm -hmm. endi menga onlayn baribir qulayroq qanaqadir chunki men masalan uyda bo'lsam ham сразу 5 minuta tayyorlanib o'tib ketsam bo'ladi-da. Ə, matematika bo'ladimi boshqa bo'ladimi hamma narsani masalan har xil o'zi softwarelardan foydalanib bemalol man o'ta olaman lekin oflaynni masalan ko'pchilik anaqa qiladi endi baribir bu endi psixologicheskiy ozgina jarayon chunki i kontakt bo'ladi boshqa bo'ladi lekin bilmadim manimcha agarda реальni o'qiyman degan odamga ikkalasi ham mana yaxshi tushunarli aynan o'zbekistonda qaysi biri yaqin kelajakdapolar bo'ladi va qaysi birini perspektivasini o'ziz ko'rasiz o'zbekistonda onlayn educationmi yoki offlayn educationmi aynan bizlar o'zbeklarni muhitidan kelib chiqadigan bo'lsak aynan o'zbeklarni xarakterlaridan kelib chiqadigan bo'lsa oflain edukatsion o'lmaydi lekin onlayn kuchayishdan to'xtamaydi mana shu narsa ya'ni дa onlaynniki уже anaqa chunki bu narx jihatdan ham yaxshi ya'ni ko'pchilikni masalan konserli bo'ladi masalan narx narx jihatdan ham yaxshi уже sekin sekin internet ham manimcha yaxshi anaqa bo'lyapti hammaga ko'proq internet yetib boryapti bu ikkita sababni bu savolni so'ragan <laughs> asosiy sababi biza ham o'zimiz ham bundan oldin onlayn platformada ishlab ko'rganmiz ya'ni onlayn kurs chiqarganmiz bundan oldin linga barno bilan birgalikda va o'shanda juda judayam ko'pchilik ota onalar o'zini farzandini onlayn o'qishni xohlamagan nimagadir ya'ni ular hattoki o'qituvchini tanimasa ham ularni qanaqadir o'quv markazlarida borib o'qishini afzal ko'rishgan Uh, bilmadim endi buni asosiy sababi nimada mani o'ylashim bo'yicha bu buni asosiy sababi qanaqadir o'sha interaction birinci. interaction bo'lmasligi ikkinchidan uh, onlaynga haliyam bizani xalq qanaqadir qaraydimi degan fikr bor manda bitta narsa bor <laughs> masalan aytaylik siz onlayn masalan videoni yoqib <laughs> qo'yib там bemalol ovqat pishirayotgan paytingizda ham boshqa qilayotgan paytingizda ham ko'rishingiz mumkin manimcha bu narsani optimizatsiya qilsa bo'ladi endi hali yaqin kelajakda bu narsa bo'ladi ham bitta shu narsa manimcha yana as, yana bitta sababi unchalik o'sha sерьезно qaramaydi degani bo'lishi mumkin masalan aytganimdek darsni qo'yib qo'yib boshqa masalan narsalar aktini qilib o'tirishi ham mumkinda bu narsa chunki sizni masalan uy ishingizni tekshiradigan har doim sizdan qildingmi yo'qmi deb so'rab turadigan odam yo'qda ya'ni limit то bu narsa ya'ni bemalol istalgan vaqtda masalan ko'ra olasiz deadliyneni kamligini ya'ni disiplinani kamligi manimcha o'sha yana bitta anaqasi bo'lsa kerak sababi bo'lsa kerak tushunarli tushunarli manimcha barchaga tushunarli bo'ldi degan umiddaman qilmoqchi bo'lgan barcha masalalar va tez kunlarda youtubeda bu intervyumiz chiqqandan keyin youtubeda kommentlarda sizni qiziqtirgan barcha savollarni qoldirishingizni so'raymiz va ma'rifatdan iltimos qilamiz shu kelgan savollarga ham bizani kanalimiz orqali javob berishga harakat va shu ielts va vat haqidagi savollarga men o'zim ham ma'rifat ham birgalikda javob berishga harakat qilamiz va keyingi intervyularda aynan kimni ko'rishni xohlashingizni va qanaqa mavzuni ка qilishimizni yozib qoldirsangiz judayam xursand bo'lar edik va bu interyuga kelganingiz uchun sizga ham judayam katta rahmat rahmat taklif uchun barchangizga rahmat sog' bo'ling